Mavzuni davom ettiramiz. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha takliflarni qabul qilish va shakllantirish jarayonlarining ko'lami tobora kengayib bormoqda. Bosh qomusimizni yanada takomillashtirishga qaratilgan muhim siyosiy tadbirlar butun mamlakatimizni qamrab olgan desak adashmaymiz. Hududlardan muxbirlarimiz xabar qiladi. Qarshi irrigatsiya va agrotexnologiyalar institutida o'tkazilgan konstitutsiyaviy islohotlar yoshlar nigohida mavzusidagi ochiq muloqotda konstitutsiyaviy islohotlarning ahamiyati, shuningdek O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha takliflarni shakllantirish va tashkiliy chora-tadbirlarni amalga oshirish bo'yicha komissiyaning asosiy vazifalari haqida atroflicha tushuntirishlar berildi. Biz mehnat jamoalarida, kollektivlarda mana shu yurib konstitutsiyaviy islohotlar bo'yicha takliflar, tushuntirish, targ'ibot ishlarini olib boryapmiz. O'zlidep partiyasi mana shu saylovoldi dasturlarida ham hurmatli prezidentimiz alohida e'tibor qaratgan masalalar bor. Inson qadri uchun, inson, jamiyat, davlat degan tamoyilni ishga tushishi va amalga oshirilishi bu ko'p sohalarda konstitutsiyamizni qator moddalarini qaytadan ko'rib chiqish talab qilyapti. Bundan tashqari bizning elektoratimizning asosiy manfaati bo'lgan bu qo'llab-quvvatlanadigan manfaatlardan biri ham bu aynan tadbirkorlikni rivojlantirish. Mana shu masalalarda ham yaqindagina konstitutsiyaviy komissiyani yig'ilishi bo'lib o'tdi. O'shanda ham qator takliflar tushgan aynan mulk huquqini kafolati bo'yicha. Bu chunki bizda mana shu yangi O'zbekiston taraqqiyoti strategiyasida eng muhim tadbirlardan biri odamlarimizni yashash sharoitini yaxshilash, yalpi ichki mahsulotni oshirish, jon boshiga tushadigan daromad bo'yicha biz rivojlanayotgan davlatlardan yuqori bo'lgan bir darajaga erishish maqsadi qo'yilgan. Mana shuni o'rta sinf tashkil qiladi. Bu ishni yurg'izishga bizning partiyamiz asosiy elektorati bo'lgan tadbirkorlar. Mana shu tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida mulk kafolatini kiritilayotganligi konstitutsiyamizning 53 moddasiga. Mana shu konstitutsiyaviy komissiyada ham ko'rib chiqildi bu. Qo'llab-quvvatlanyapti. Endilikda mulk faqat jamoat ehtiyojlari uchun qonunda belgilangan tartibdagina olinishi va uni teng miqdorda oldindan to'lov kafolati bilan qilinishi bu tadbirkorlarimizni ham quvontiryapti, ham ularga bir mulk kafolatini ta'minlab berishini deputatlarimiz bilan, tadbirkorlarimiz bilan uchrashuvda ularni ham qo'llab-quvvatlayotganini sezdik. Yig'ilishda yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasi milliy rivojlanishimizning yangi bosqichini boshlab berganligi, inson, jamiyat, davlat degan tamoyil ustuvorlik kasb etayotgani alohida e'tirof etildi. Muloqot davomida har bir ishtirokchi o'z taklif va mulohazalari bilan faol qatnashganligi fuqarolarimizning jamiyat hayotiga befarq emasligini yana bir bor namoyon etdi. Konstitutsiyamiz 1992 yil 8-dekabrda qabul qilingan va hozirgi kundagi ba'zi bir uning moddalari, ba'zi bir bandlari hozirgi kun talablariga javob bermasligi mumkin. 92 yillarda respublikamizda internet tizimi yaxshi rivojlanmagan edi. Hozirgi kunda internetdan olayotgan axborotlar va boshqa ma'lumotlar respublikamizning hayotida keng rol o'ynayapti. Shunday ekan, mana shunday axborot xavfsizligi davrida, axborotlar rivojlanayotgan davrda albatta konstitutsiyada ham mana shunday bir internet bilan bog'liq kerakli o'zgarishlarni kiritish maqsadga muvofiq bo'ladi. Tadbir viloyatning yirik sanoat korxonalaridan biri hisoblangan Sho'rtan neft va gaz qazib chiqarish boshqarmasida davom etdi. Uchrashuvda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan hayotiy islohotlar, o'zgarish va yangilanishlar tufayli konstitutsiyamizni takomillashtirishga zarurat paydo bo'lganligi alohida qayd etildi. Konstitutsiyamiz har birimiz uchun daxldordir. Chunki unda manfaatlarimiz, huquqlarimiz ifodalangan. Bugun davlatimizda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Albatta, bu o'zgarishlar konstitutsiyamizda o'z ifodasini topishi kerak. Seminarda biz kerakli ma'lumotlarga ega bo'ldik. Mening konstitutsiyam portaliga kirib, biz o'z takliflarimizni bildiramiz. Qizg'in fikr almashuvlar tarzida o'tgan tadbirda konstitutsiyamizni takomillashtirish yuzasidan bir qator takliflar o'rtaga tashlandi. Konstitutsiyamiz bizning hayotimizni belgilab bergan asosiy qomusimiz. Bu asosiy barcha qonunlarimizning tayanchi hisoblanadi. Yangi O'zbekistonda bo'ladigan barcha o'zgarishlar vaqt davr talabi bilan konstitutsiyamizni ham ayrim qismlariga o'zgartirish kiritishimizga asos bo'lmoqda. Konstitutsiyamizning 40-moddasida har bir inson malakali tibbiy xizmatdan foydalanish huquqiga ega deb belgilab qo'yilgan. Men shu bandiga shunday taklif kiritmoqchimanki, har kim o'z salomatligini muhofaza qilish uchun tibbiy yordam olish huquqiga ega. Davlat sog'liqni saqlash sohasida mulkni turli shakllariga asoslangan tarmoqlarni rivojlantirishi, aynan sanitariya-epidemiologik osoyishtalikni kafolatlanishi, har xil turdagi tibbiy sug'urtalanish uchun imkoniyatlar yaratib berilsa, tibbiy sug'urta tizimida ham yangi qadamlarni tashlagan bo'lamiz. Ishtirokchilarni qiziqtirgan savollarga tashkilotchilar tomonidan batafsil javoblar qaytarildi.
Mamlakatimizning asosiy qonuni, huquq va manfaatlarimiz himoyachisi bo'lgan konstitutsiyamizni isloq qilish bugungi davr talabiga aylandi. Ayni jihatdan Milliy tiklanish demokratik partiyasi tomonidan tashkil etilgan tadbirda konstitutsiyaviy islohotlarning asl sabablariga alohida to'xtalib o'tildi. Tadbirda ishtirokchilarning fikr mulohazalariga alohida e'tibor qaratilib, ularning bosh qomusimizni demokratik islohotlar jarayoniga moslashtirish bo'yicha bildirgan takliflari eshitildi. Namangan davlat universiteti ilmiy tadqiqotchi sifatida va aynan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi huzuridagi yoshlar parlamenti a'zosi sifatida ushbu konstitutsiyaga o'zgartirish kiritish yuzasidan o'zimni fikr mulohazalarimni bildirib o'tdim. Bugun davlatimizda siyosiy, huquqiy, iqtisodiy jihatdan boshqaruv organlari bor. Bugun davlat tashkilotlari faoliyat yuritayapti va yana bitta muhim O'zbekistonning qadriyatlaridan bittasi bu mahalla instituti bugun jamiyatimizda keng ko'lam oldi. Lekin konstitutsiyamiz 66. moddasi aynan mahalla instituti ya'ni mahallalar degan jumlani yo'qligi meni ajablantirdi va bu qaysir ma'noda o'zini o'zi boshqaradigan mahallalar organini O'zbekiston xalqini qadriyatlari, urf-odatlarini shu moddada aks ettirdi. O'ylaymanki, bugungi uchrashuvimiz ham har tomonlama samarali bo'ldi. Bizi berayotgan takliflarimiz albatta e'tibordan chetda qolmaydi degan umiddaman. Tadbirda konstitutsiyaviy komissiya raisi o'rinbosari Alisher Qodirov mazkur muhim siyosiy jarayonda fuqarolarimiz faollik ko'rsatayotganlariga e'tibor qaratdi. Bugungacha kelib tushgan takliflarning aksariyati o'rinli va yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasiga hamohang ekanini ta'kidlab o'tdi. Har qanday davlat, umuman jahon davlatchilik tarixini agar ko'radigan bo'lsak, har qanday davlat o'zining rivojlanish bosqichlariga huquqiy maydonini moslashtirib borgan har doim. Endi hozir mana biz taraqqiyot strategiyasi asosida rivojlanish bosqichiga kiryapmiz. O'ylaymanki, bugungi O'zbekistonning rivojlanishini qadriyatlar bilan bog'liq qismi, mamlakatimizda xalqimizning bugungi dunyo qarashi bilan bog'liq bo'lgan qismlarining barchasi konstitutsiyada aks etish kerak va konstitutsiya O'zbekiston fuqarosini har birini uyida o'zini huquqi va majburiyatlarini aniqlab olishi uchun murojaat qiladigan bir oliy qonun kuchidagi bir hujjatga aylanishi kerak. Yuzma-yuz turib qilingan murojaatda men bugun yoshlarning juda katta takliflar bilan turganligini, ularni bu takliflarini komissiyaga yetkazish uchun o'sha qaysidir ma'noda ozgina turtki kerak ekanligini his qildim va o'ylaymanki, biz bu uchrashuvlarni davom ettiramiz va talabalarni mamlakat taqdiriga daxldorligidan foydalangan holda, ularni faolligidan foydalangan holda konstitutsion islohotlarda barcha bu qatlamni, ya'ni umidli O'zbekistonni kelajagi bo'lgan qatlamni takliflarini qamrab olishga erishamiz. Bugungi kunda umumxalq orzusi, istagi, maqsadini ro'yobga chiqarishga yo'naltirilgan konstitutsiyaviy islohotlarni amalga oshirish g'oyasi xalqimiz tomonidan qo'llab-quvvatlanmoqda. Buni har soatda kelib tushayotgan ko'plab amaliy takliflar misolida ham ko'rish mumkin.